Agar xudo xolasa shunday ketadigan bo'lsa, 43 millionga chiqazamiz bir oyda ichida. Yangi yilga pul bor qisqasicha, oilangiz och qoladi masalan. Ana shunaqa bo'ladigan bo'lsa, bunaqa narsalarga umuman yaqinlashmang, umuman kirmang. Xo'p, yaxshilar, assalomu alaykum. Juda ham qiziq bo'lgan temani ko'tarib chiqyapman. Qaranglar. Любой joyga kirganingizda har doim foyda qilasiz degan narsa yo'q. Qayerda pul ishlashingizdan qat'iy nazar, past baland narsalari bo'ladi. Ketma-ket plyus ham bo'lishi mumkin, ketma-ket minus ham bo'lishi mumkin. E'tibor bering, Telegram kanalida bo'lsangiz, mana qotirilgan сообщение ustiga bosganingizda bizda ketma-ket 9 ta plyus bo'ldi-da. Hozir bitta, ikkita, 3-inchisi ham minus bo'ldi. 3 ta ketma-ket minus bo'ldi. Ko'pchilikda qandaydir qo'shimcha fikrlar va boshqa narsalar uyg'onayapti. Sezib turibman, tushunyapman. Kiringlar, ishlanglar degan gap emas. Men shunchaki ko'tarib olib chiqib beryapman narsani. O'ylagan, bilgan narsamni. 3 ta ketma-ket minus bo'lgandan keyin mana bu ham minus bo'ldi, bunisi plyus bo'ldi, bu plyus bo'ldi. Gap nima haqida ketayotganini va qanday qilib pul ishlayotganimizni tushunmayotgan bo'lsangiz, Telegram kanalga kiring. Telegram kanal mana shu adres ostida videoning tagidagi silkadan o'tsangiz bo'ladi. Bu video nimaga YouTube'ga chiqadimi yo'qmi bilmayman. Agar YouTube'ga chiqadigan bo'lsa, shunday qilib Telegramda topib olasiz. Ketma-ket plyus bo'ldi, ketma-ket minus bo'ldi 3 marta. Va oxirgi 3 ta stavkadan bittasi o'xshadi. Undan tashqari meni kecha tikkan bitta stavkam bor edi. Bu ham foydali bo'ldi. Yo'q, bu bugungi kupon mana 1 million tikib 2.4 koeffitsient bilan 2 million 400 ishladim. Lekin hamma hisob kitoblarni qilib chiqqandan keyin o'rtacha 3.2 lik koeffitsient ushlashga qaror qildim. Sabab nimaga? Xo'p, bizda mana bunaqa simulyator bor. Bu simulyatorni qayerdan olaman desangiz, Telegram kanaliga tashlashim mumkin. Shunday berishim mumkin. Telegram kanalidagilarga berilmaydigan bo'lsa, mana bittasi bank kontrol, bittasi simulyator. Shuni ustiga bosganingizda mana shu ochiladi. Bank kontrolimiz mana bu. Qanday yutayotganingiz, ketma-ketliklarni ko'rib borsangiz bo'ladi. Qisqasi, asosiy ma'noga o'tamiz. Ketma-ket nechtagacha minus bo'lsa, biz foydaga chiqishimiz mumkin, foydada bo'lishimiz mumkin. Tasavvur qiling, sizda 5 million pul bor. Tasavvur qiling, har bitta stavkani siz 500 mingdan qilyapsiz. Koeffitsient 3.2 ushladingiz. 3.2 ni qayerdan oldim? Osmondan olganim yo'q. Uni ham ko'rsatib beraman yana bir marta. Mana 3.2 koeffitsient bilan bugunga bitta stavka qilganman. 20.00 dan keyin xudo xolasa ishlaydi. Endi любой moment, любой joyda siz o'yinga pul tikadigan bo'lsangiz yo просто sport qiladigan bo'lsangiz ham sizning shansingiz 50 ga 50. Bu degani siz 50 ga 50 shans bilan, 50% lik shans bilan yo yutasiz yo yutqizasiz. Endi biz kuniga ana shunaqa 50 ga 50 shans bilan har kuni ikkita stavka qilsak, 30 kun davomida pulimiz yo ko'payishi kerak yo kamayishi kerak. Simulyatsiyani bo'lsamiz, mana nimalardir o'zgardi. Biz 5 millionni 23 millionga aylantirsak bo'lar ekan 50 ga 50 shans bilan. Yo yutasiz yo yutqizasiz. Hech kim sizga hech nimani garantiya berayotgani yo'q. Ketma-ket 4 ta minus. Ketma-ket 4 ta minus. Yana bitta simulyatsiya qilamiz. Ketma-ket mana shuncha minus. Mana yana shuncha minus. Shuncha minuslardan keyin 18 million foyda qilsa bo'ladi. 23 million pulimiz bankimizning 23 millionga chiqazib 18 million foyda qilsangiz bo'ladi. 50 ga 50 shans bilan. Kelinglar, biz asosiy maqsadimizni foydaga emas, asosiy maqsadimizni mana 5 millionni yo'qotmaslik uchun ishlataylik. Koeffitsient shundayligicha qolaversin. Mana stavkalarimiz kunda 2 ta, 30 kun davomida bu ham qolsin. Shansni 40% qilaylik. Ya'ni 100 ta stavkamizdan 40 taginasi o'xshaydigan. Shunda ham biz 8 million 400 foyda qilar ekanmiz. Endi qarang, nechta ketma-ket minus. Bizni boya aytganimday maqsadimiz mana bu pulimizni ushlab qola oladigan nimani bilish, chegarani. 35% win rate qiladigan bo'lsak, 35% o'xshaydi. Shunda ham 3 million 600 foyda qilar ekanmiz. 30% bo'lsa-chi? 30% da o'sha minusga kirar ekanmiz. Lekin 30% lik shans bilan mana shuncha stavka qilib, ketma-ket mana shunaqa minuslardan keyin, mana qarang nechta minus. 2 ta 3 tadan keyin fikr o'zgarayotganlar bor hozir. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ta minusdan keyin oxirida ozginagina xatolik bo'lyapti.
33% win rate bilan ishlasak, biz foydada bo'lamiz. 32 qilaylik shuni. Biz tochkani bilishimiz kerak. Qaysi qanchada biz yutqazmaymiz ham, yutmaymiz ham. 32% shans bilan biz bemalol uzoq muddatda pulimizni yo'qotmasligimiz mumkin ekan. 61.7 даже. Kunimizni 50 kun qilaylik, ya'ni 100 ta ровно 100 ta stavka bo'lsin. Ровно 100 ta stavka 32 taginasi o'xshaydi. Qolgan 68 tasi minusda bo'ladi. Qarang, qancha minus. Qancha minus. Shunda ham 2 million 400 foyda qila olar ekanmiz. 32 taginasi yutsa 31. Agar biz uzoq muddatda pulimizni yo'qotmaslikni tochkasini bilsak, uzoq muddatda 31%. Yo'q, 31% уже minus qolib kelyapti. O'shaning uchun 32 ekan bizning chegaramiz. 100 ta stavkadan 32 tasi o'xshashi kerak. O'shanda biz har doim g'alabada bo'lamiz, har doim yutamiz. E'tibor bering, pul qay darajada ko'tarilgan. Mana 5 million tochkasi, mana bu hozir 7,5 million tochkasi. Lekin o'rtada pulimiz qanchagacha ko'tarilib ketgan? Mana shu yerdan topsa ham bo'ladi. 30 milliongacha ko'tarilgan ekan pulimiz. Mana 30 milliongacha. Yutqazib mana shunday shans bo'lgan. Siz любой moment kiring. Любой o'yinga yo u komanda yo bu komanda, ya'ni 3 talik emas, nechiya degan tochka bo'lmasligi kerak, yo unisi yutadi yo bunisi yutadi degan joyini qo'yib, shunday stavka qiling, 3.2 koeffitsient bo'lsin, qayerda bo'lishidan qat'iy nazar. 32 tasi yutsa ham siz foydada bo'lasiz. Endi 50 qiladigan bo'lsak shuni, biz millioner bo'lib ketamiz. 60 millionga aylantirsa bo'ladi 100 ta stavka bilan. 50% yo unisi yutadi yo bunisi yutadi. Bunda ham qarang, 65 millionga aylangan, bu lekin eng tepa tochka emas. Demak, bizda mana 72 millionlik joyi ham bo'lgan ekan. Minuslarni qarang nechta. Shuncha minusdan keyin biz mana shuncha foydada bo'lishimiz mumkin. Endi ikkinchi va asosiy qismga o'tamiz. Qarang. Qarangizlar, jaxsilar. Bizda mana bunaqa ayni vaqtda pul tikilgan joyi bor. Bu nima deb so'rasalaring, hozir tushuntiraman. Mana bu bookmaker. Qanaqa bookmaker bo'lishidan qat'iy nazar, qayerda ishlashingizni, nima qilishingizni o'zingiz bilasiz. Ishlaysizmi yo'qmi, yana bir marta aytyapman, o'zingiz bilasiz. Men o'zimdagi narsani ko'rsatib beryapman. Qarang, 3 u 2 ni sirazi topish juda ham qiyin. Sabab topsangiz ham mana 3 u 13, 3 u 56 bor. Mana bu bitta matchda. Lekin mana bunda 226 turibdi. Demak, mana buni yutishiga mendan ko'ra, sizdan ko'ra aqlliroq mana shu kontoraga koeffitsient berayotgan analitiklar bor. Ular sizdan, mendan, mana bu 4 ta kichkina programmachamdan ko'ra, bu yerdan emas, mana bu yerdan ko'rsata qo'ying mana. Mana bu 4 ta programmachamdan ko'ra aqlliroq odamlar bor. Ular aniq biladi, bu shanslar 50 ga 50 emas. Birinchi o'rinda mana 3 talik joy turibdimi? 3 talik. Bu 33% dan bo'ladi. 33% dan bo'ldimi? Lekin mana bu 33% emas. Bu 20%, 10%, 15%. Mana bular yutishi. Mana bunda ko'proq. Shuning uchun mana bunaqa koeffitsient bo'ldi. Siz bemalol ikkilanmasdan top emas, tennis, futbolga o'ziga. Siz ikkilanmasdan mana bu ayni vaqtda bo'layotgan live kerak emas bizga. Live kerak emas. Skoro начнётсalar kerak emas. Top. Live turib qolgan ekanmiz, shuning uchun. Siz ikkilanmasdan любой futbol o'yiniga kirib, nima qilsangiz bo'ladi? 50 ga 50 shans bilan total, ya'ni yo ko'p yo kam degan joyga bemalol pul tiksangiz bo'ladi. Lekin degan joyi bor. Bunda ham boyaga gap, mana 3 dan baland koeffitsiyentda o'shani qarama qarshisi 50 ga 50 turgan joyi katta ehtimol bilan bu yutadi. Biz nima qilsak bo'ladi? Biz nima qilsak bo'ladi? Men o'zim nima qildim? Shuni ko'rsatay. Tennisga kirdim, xuddi o'sha totalga kirdimda bittasini
Bittasida 1.79. Короче, ikkalasi ham почти bir xil stavka bo'ldi. O'shaning uchun 3.2 kelib chiqdi menda. Qanday qilib? Bunda ham total mana bu menchiga tikdim. Bunisida ham. Lekin agar mana bu bittani o'zi bizga 3.2 bera olganda, bittani o'zi o'shanda shansni 50 ga 50 deb hisoblasak bo'lardi. Lekin hozirgi holda bizda 50 ga 50, mana bu bizda 50% shans bor. Bunda ham xuddi shunday 50% shans bor. Lekin o'yinimiz ikkita bo'ldi-ku. Ikkita o'yin bo'lgandan keyin demak shans 25% ga aylanyapti. Mana shu 25% shansni biz qanday qilib ko'tarsak bo'ladi? Qanday qilib ko'taramiz? Juda ham oddiy. Boya ko'rsatganim mana oxirgi o'zim ishlab chiqqan skriptlardan bittasi. Mana shu skript yordamida tahlil qilib ko'ramiz. Juda ham ko'p narsalarni analiz qilgandan keyin, juda ham ko'p narsalar ko'rib chiqqandan keyin bizga sun'iy intellektimiz mana bunaqa shanslarni beryapti. Ko'proq bo'lishiga 18.5 bor bizda, faqat totalda ko'proq bo'lishiga 42%, kamroq bo'lishiga 58% shans beryapti. Bunisida shunday. Ikkinchisida 61%, kamroq bo'lishiga, ko'proq bo'lishiga 39% beryapti. Biz mana bu yerdagi 25% lik shansimizni foizini ko'tarib, hech bo'lmasa 32% ga ko'tarsak, mana shu analiz orqali uzoq muddatda 32%imiz bizga uzoq muddatda, bir kunda emas, 2 kunda emas, bankingiz tugab qolishi mumkin. Mana bunaqa minus ketib, shuncha minus ketyapti, qarang. Shuncha minus orqasidan plus bo'lib, oxirida 2.400.000 foyda qilishimiz mumkin. Shansni 32% ga chiqaza olsak, 32% ga, 35 ga chiqarsak, uzoq muddatda biz bemalol katta foydaga umid qilsak bo'ladi. 100 ta stavka bo'lib ketibdimi bizda shunda? Ikkita stavkadan 100 kunga qo'yganmiz. 100 emas, shuni 50 kunga qo'yaylik. 1 oylikda turaversin. 1 oylikda uzoq muddatda biz shuncha foyda qila olamiz. Mana shuncha minusdan keyin 3.600.000 foyda qilsak bo'ladi. Mana shuni to'g'ri tushunsalaring, bu hozir men qilayotgan ish shunchaki eksperiment. Mana shu narsa borligini, shunda qanday ishlash tekshirib ko'ryapmiz. Shu Telegram kanalda o'zidan ko'rsangiz, o'sha har xilcha narsa o'ylab ko'rilib, har xilcha variantda tekshirib ko'ryapmiz. Ketma-ketlikda 9 ta plus bo'ldi-da, 9 tadan keyin ketma-ket minus ketyapti. Ketma-ket minus ketyapti. Buni foydasi yo'q deyish xato. Prosta o'shani to'g'riroq tushunib, to'g'riroq analiz qilishni bilish kerak. Mana bu simulyator o'zim ishlab chiqqanman, juda ham foydasi katta. Telegramga kiring, Telegramda beraman tekinga, mana shuni. Telegram kanaldan tekinga olishingiz mumkin bo'ladi. O'zingiz hisoblab ko'rasiz, bankingizni qo'yasiz, 1 million. Masalan, bankingiz bor. 100.000 so'm bank bo'lsin. 100.000 so'm bank. Har bitta stavkangiz 10.000 so'mdan bo'lsin. 1 2 3 10.000 so'mdan. Xuddi shu holatda ishlagan taqdiringizda ham 72.000 so'm foydadasiz. Почти teng baravar. 35% win rate bilan. Agar biz win rateimiz 50% bo'lsa, mana kichkinagina bank, kichkinagina stavka, 10.000 so'mlik stavka hech kimga bilinmasa kerak. Hozir bir pachka sigaretingiz o'zi 20.000 so'm. 100.000 pulni 460.000 qilsak bo'lar ekan, bir oyda 50% lik win rate bilan. To'g'ri tushunganingizda summa qanchalik ko'paygani sari bitta nol qo'shilib 1 million bank 100.000 dan stavka qilsam 3.600.000 foyda qilaman. Bank qanchalik katta bo'lsa, qilinayotgan stavka qanchalik katta bo'lsa, shunchalik foyda ko'rishimiz mumkin. Lekin asosiy gap, yana bir marta aytayapman, qayerda qanaqa ish qilishingizdan qat'iy nazar, internetda yo'qotishdan qo'rqmaydigan summa bilan ishlang. Sizda o'zi 1 million pul bor. 1 million pulda hozir ishlatsangiz, keyingi oylik olguningizcha, keyingi ishga chiqquningizcha oilangiz och qoladi masalan. Ana shunaqa bo'ladigan bo'lsa, bunaqa narsalarga umuman yaqinlashmang, umuman kirmang. Bunaqa eksperimentlar, bunaqa ishlar hammasi yo'qotishdan qo'rqmaydigan summa bilan qilinadi. Siz hozir qanaqadir hype proyektga kirsangiz, qaysidir Amina halol degan bitta profillar bor. Ana shunaqalarga kirib
pulingizni 100% yo'qotib oshig'i bilan ularga pul bergandan ko'ra mana shunaqa eksperimentlar qilib aqlni ishlatadigan, o'ylab ko'radigan, xatoni to'g'riligida analiz qilsa bo'ladigan ishlarni qilganingiz ma'qulroq. Win rate'imiz hozircha bizda 72%. Ayni vaqtda o'zimniki 72%. Agar mana shunday ketadigan bo'lsa, men 1 millionni 8 million 700 ga chiqarsam bo'ladi. Bemalol. Hozirgi paytda menda o'rtacha bank 5 1 2 3 и stavkamiz 500 ming. 1 2 3. Hozircha 72% ketyapti. Agar xudo xolasa shunday ketadigan bo'lsa, 43 millionga chiqazamiz bir oyda ichida. Yangi yilga pul bor qisqasi. Yangi yilga soqqa qilamiz. Lekin xudo xolasa 50 bo'lgan taqdirda ham mana shu bankim bilan $1000 indamay ishlasa bo'ladi. Yana ham pastroq bo'lgan taqdirda ham 18 million bir oyda ichida bu yomon emas. Aksentni qarang. Imminni aksentni yo'qotishdan qo'rqmaydigan summaga kirgizyapman, aytyapman. Men nega 5 million yo'qotishdan qo'rqmayman? Bundan oldingi 9 ta stavkamizda men bankimni ko'tarib, bu 5 mendagi 5 million meni toza foydam. Даже 5 million emas, 5 milliondan ko'proq hozir ayni vaqtda 5 million 600 turibdi. Men lekin o'sha bitta stavka qilib bo'lganman. Bitta stavka qilib bo'lganman. 6 million menda hozir. Lekin men shunda ham 500 dan tikyapman, 600 emas. Sabab mana bu summa yetishi kerak uzoqroq muddatga. O'xshasa xudo xolasa 1 million 600 olamiz. Bunisi mana shu stavka kuponi bilan sizlarga tekinga ko'rib chiqishlaring uchun beriladi. Mana 3 ta rasmimiz bor. Uchalasi bu kechagi, buni berishim shart emas. Mana bu bugungi. Kupon. Mana bu yana bir marta shuni ochdimmi? Mana bu Express, hozirgi mana ko'rib turganingiz. Qisqasi shunaqa, o'zlaring ehtiyot qilinglar. Skachinli fayllar Telegramda mana shu videoni tagiga ko'rib turgan videoyingiz Telegramga chiqadi. Telegramning tagida mana shu ikkita rasmni ham tashab qo'yaman. Ikkita rasmning ichida mana shu o'yin uchun kupon turadi. Xohlaganlar kirsin, xohlaganlar kirmasin. Отчет sifatida ko'ringlar eksperimentlarimiz. Qayerda ishlayapmiz, qanday qilyapmiz bilish uchun mana asosiy qotirilgan сообщениyani bosasiz. Qo'shimcha va to'liq ma'lumot deb bir men bo'yicha qo'yilgan. Bu imminda mana bu saytga kirish, ishlash, pul kirgizish, pul chiqarish bo'yicha ma'lumotlar. O'zingizni ehtiyot qiling, charchamanglar. Aloqadamiz, xizmatdamiz. Telegram kanalida eshitishamiz hali.